Installyatsiya бачок ka ishonch bildirmayotganlarga стандартный нажатие da mana 4 litrda oqizishi va yuvib ketishi. 250 mingta нажатие ga, mexanizmga, ya'ni ishlashiga, ochilib yopilishiga garantiya. Bu degani, agarda 365 kunga bo'lib olsak, 250 mingtani kuniga 600 marta bosish degani. Bu общественный tualet, ya'ni jamoat tualetiga qo'ysanglar ham bir yil ishlab beradi, lekin 600 ta bitta unitazga kiradigan, manimcha, tualetda o'zi bo'lmasa kerak. Bu katta aeroportlarda ham bunaqa посещение bo'lmaydi. Sodda uy ishlatishida 250 mingtani bo'lib olsak, 250 mingtani 12 yilga bo'lsak, 20 800 bo'lamiz 365 ga. 57 marta kuniga kirsa, 12 yil 28 marta bosilsin kuniga, 24 yil mexanizmiga kafolat degani. Aynan shu Wasserman installyatsiya бачок iga va unitaziga. Endi mana bu Tornadosini yuvishini bitta ko'ringlar. Mana Ekosida 208 ida. Bu Tornado sachratadimi deb savol beradigan mijozlarimizga savolga javob. Mana kattasida yuvyapmiz, 4 litrligida. Umuman бесшумный. Aynan bu modelni xohlasanglar вертикальный, xohlasanglar горизонтальный o'rnatsa bo'ladi. Qiziqarli bo'lsa, o'sha narsani qiziqtirib qo'yinglar.